kimyoviy bog'lanish 56 test nitrit kislota molekulasidagi sp 2 orbitalarda nechta elektron harakatlanadi nitrit kislota ash n o strukturasini yozadigan bo'lsak vodorod kislorod azot va yana bitta kislorod ushbu ko'rinishda va bilamizki azotda tashqi 5 ta elektron bo'lishi kerak va bitta juft elektroni bor uchta elektroni mana bu yerda bog'lanishda ishtirok etyapti bir juft elektron esa bog'lanishda ishtirok etmasdan qoladi bu yerda kislorodga qaraydigan bo'lsak kislorodda ikkita elektroni bog'lanishda ishtirok etyapti to'rtta elektronni bog'lanishda ishtirok etmasdan qoladi va bir juft bir juft bo'lib bittadan orbitalda joylashadi to'rtta orbital bu yerda mana bu to'rtta orbital kislorodga tegishli va bog'lanishda sigma bog'lanishda hosil qilgan va bog'lanishda ishtirok etmagan orbitallar gibridlanishda ishtirok etadi hammasi faqat pi bog'ni hosil qilishda ishtirok etgani gibridlangan gibridlanishda ishtirok etmaydi xolos bog'lanishda ishtirok etmagan va sigma bog'ida ishtirok etganlar orbitalla gibridlanadi demak to'rtta orbital gibridlansa sp uch gibridlanish hosil qiladi lekin bizga sp uch kerak emas sp ikki kerak vodorod gibridlanmaydi s bo'lib turaveradi shunchaki kislorod mana bu yerda bittasi pi bog'ni hosil qilishda ishtirok etyapti kislorodni bitta elektroni yana sigma bog'ni hosil qilishda ishtirok etyapti va yana ikki juft elektroni bor ikkita orbitalda ikki juft elektroni bor bog'lanishda ishtirok etmagan gibridlanadigani mana bu sigma bog'ni hosil qilishda ishtirok etgani pi bog'ni hosil qilishda ishtirok etgani gibridlanmaydi va ikkita mana bu yerdagi bog'lanishda ishtirok etmagan orbital hammasi bo'lib uchta orbital bo'ldi uchta orbital gibridlansa sp ikkini hosil qiladi bitta s va ikkita p bo'lsa agar sp ikki ya'ni uchta orbital bo'ladi ho'p azotni qaraymiz endi azotda pi bog'ni hosil qilishda ishtirok etmaydi demak mana bu sigma ishtirok etadi va bu sigma ishtirok etadi va bitta juft elektronni ishtirok etadi hammasi bo'lib uchta orbital sp ikki bo'ldi demak azotda demak sp ikki gibridlangan azot va mana bu chekkadagi kislorod sp ikki azot. bu yerda azotni uchta orbitali bor uchta orbitalida to'rtta elektron bor qarang bitta orbitalda to'q elektron bunisida to'q elektron bunisida juft elektron ikkita to'rtta bo'ldi azotda kislorodda esa bu yerda bitta bu yerda ikkalasida to'rtta hammasi bo'lib beshta bo'ldi kislorodda beshga to'rtni qo'shadigan bo'lsam to'qqizta sp ikki orbitalida elektron bo'ladi bu s javob